Assalomu alaykum. Qisir so'raganlarga qisir bor ekan. Yangi qisir bo'lasizlar. Egalaridan mana shu mollar qisqacha ma'lumotimiz. Qaytib ketaveradi. Boshlig'i, molimiz yeb ichish joyida, Yeb zo'r. Yeb ichish zo'r. Mana bolasi ana. Mana bolasi ekan. Bola bolasi ekan. Qanchalik bo'ldi mol? Bolasi. Bolasi qanchalik bir diyor? 10 15 kunlik ekan. 15 kunlik. Narxi necha bo'ldi narxini? Narxini 15 deyapti. Ha? So'rashdimi? Ha? So'rashdimi, savdo qilishdimi? Ha. Necha pul deyishyapti? Bermadingiz. Necha pul qilsa beraverasiz endi? 15 bo'lsa bermaymiz. 15 bo'lsa beraverar ekanmiz ana. Доставка miz bormi? Доставка, eltib berish xizmati. Yo'q. Ha, kelib o'zingizlar ham olib ketavergansizlar, aka. Yerda sotib yuboramiz buni. Ha, ertaga sotarasiz, olib ketadi. Xudo xohlasa sotilsin, aka. Olmaydi o'zi bilan, emizgan yedirib qo'ygan. Joyida ekan, mana. Telefon nomeringiz, tog'a? Telefon nomeringiz? Nomer bermaymiz. Yo'q. Ha. Ha, yozib olavering. 90 230 51. 90 230 51 60. Aloqa yoqqan bo'lsa, aloqaga chiqib ko'rasizlar, akalar, mana. Salomat bo'lasizlar. Sog' bo'lasizlar. Ovqatni mana kelinini qarang. Riyad kelin mana, akalar. Salomat bo'lasizlar. Jonlar sog' bo'lsin. Akalar, kanalimiz bojiga bitta layk bosib qo'yasizlar. Yangi qo'llasa, Xudo sizlar qo'llasin. Sog' bo'linglar, salomat.